Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, qadrli arzon oylar nuqtos kanal a'zolari. Uchtepa tumani Kattabaqani mahallada 2-chi tor, ya'ni Berk ko'cha, ya'ni Tupik ko'chada joylashgan 6 suv tum maydonida sotilayotgan uyimiz. Bu yo fasadining razmeri mana Tupikda turibmiz. Bitta mashina mehmonlar kirib chiqib mana qilsa bo'ladi. Kengligi 4 metr 5 metrcha chiqadi. Bu yo ko'chadan kirib kelganda Tupikimiz mana shu ko'cha bo'ladi. Mana bunday qilib G-obrazli shaklda fasadimiz bu yog'i 15.5 metre çıksa bu yoga 8 metre 9 metre çıkadı. Umumiy bu yoga bo'lsa 30 metrecha çıkadı azizlar. Mana shu uyimizni sizlarga reklama qilib beramiz. Uy egalari tomonidan bemalol telefon qilib batafsil ma'lumotlar olsangiz bo'ladi. Hozir mana uyimizga ikkita tomondan kiriladi. Bu yoga darvoza xonamiz, bu yoga bitta mashina kirib chiqish uchun, ikkita mashina kirib chiqish uchun bemalol joy qilingan. Bu yoga mana odamlar kirib chiqish uchun joylar qilingan. Mana kirganimizda hovli 8 ta xona qilingan ekan. 8 ta bitta katta bir 13 metrli 13 metr kenglikli yopiq ayvon qilingan. Mana shu tomonda binolarimiz joylashgan bo'ladi. Bu yerda hovlimiz azizlar, hovlimizning etagida mana ayvon qilib qo'yilgan. O'rtada mana zelenoy zonalar ekilgan holatda bo'ladi. Mana bu yoq mana ko'rayotganingizlar birinchi qavatda bo'lsa, mana bu yerda ikkinchi qavat boloxona qilingan. Boloxonada 4 ta xonamiz mavjud. 4 ta xona bitta katta bir yopiq ayvon qilingan. Jami hisobda hisoblasak 8 ta xona chiqadi. Va podvalimiz ham qilingan. Mana shu binomizning tagi podval qilingan, 4 tacha katta bir podvallarimiz qilingan azizlar. Mana bu yoqda 2-chi qavatimizning ko'rinishi, bu yoq mana bu yopiq ayvonimiz orqali zinalar orqali 2-chi qavatimizga chiqiladi. Shu aytganimdek 4 ta xona qilingan. Mana bu yoq tomonidan ko'rinishi. Planini sizlarga hozir ko'rsataman, planidagi razmerli 15.5 ga. Bu yoqqa 8 metr kirilsa, jami 20 metrcha fasadi chiqadi azizlar. 2 ta uchastka qursa bo'ladi. Agar investorlar olmoqchi bo'lsa, bemalol 2 ta uchastka qilib, 3 suv tumdan bo'lib olsa bo'ladigan holatda azizlar. Mana hovlimizning bu yoq tomonidan ko'rinishi. Juda katta bir hovli. Agar turbichi hisobida hisoblasak, shu 20 ga 30 chiqadi. Ozgina chiqqan joyi bor. Mana shu binomizning chiqqan joyi Tupikka qarab turgan tomoni bo'ladi azizlar. Bu yoqda mana yopiq ayvonimiz. Joylashgan. Yo'q, qo'yxona qilib qo'yishgan. Mana bu tomondan ko'rinishi. Bu yerda qo'yxona qilib qo'yilgan.